Ana paytda Ipak yo'li durdonasi Tashkent xalqaro kinofestivalining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni ijodiy guruhimiz ham kuzatib bormoqda. Ular bilan biz to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishga harakat qilamiz. Marhamat. Bugun O'zbekistonimizda poytaxtimiz Toshkentda katta san'at bayrami. Mana shu orzu qilib kutilgan Toshkent xalqaro kinofestivalining tantanali ochilish marosimi allaqachon boshlangan. Mana shu tantanali ochilish marosimining eng yorqin voqeasi bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining kinofestival ishtirokchilariga yo'llagan tabrigi bo'ldi. Unda kinofestivalda mana shu ishtirokchilarga yo'llagan tabrikda kinematografiyaning rivojiga oid juda aniq takliflar va rejalar bildirilgan. Umuman mana biz hozir suhbatdoshimiz san'atshunoslik fanlari doktori kinoshunos Nigora Karimova aynan mana shu jarayonlar haqidagi fikr mulohazalaringizni bilmoqchi edik. Albatta, mana bugun biz tarixiy damlarni boshimizdan o'tkazyapmiz. Ancha yillardan beri kutilgan bir voqea, mana shu mashhur, nufuzli Toshkent xalqaro kinofestivalining qaytadan bunyod etilishi, tiklanishi. Bu nafaqat O'zbekistondagi mana shu kino muxlislari uchun, balki butun jahondagi kino ijodkorlari uchun katta bayram bo'ldi. Va aytib o'tish kerakki, mana shu bayram tabrigida ham kayfiyatdan ham ko'rishimiz mumkin. Kinoindustriya sohasiga ajratilayotgan alohida bir diqqat e'tibor. Shuning bilan birgalikda uning yanada rivojlanishiga bo'lgan katta bir e'tibor haqida so'z yuritildi va bu juda ham yaxshi kayfiyatdan kutib olindi kinoijodkorlar, mehmonlarimiz tomonidan. Aytish kerakki, mana shu kinofestivallar har bir davlat, mamlakat uchun uning borligini, o'zligini, o'z san'atini va mana shu san'atdagi o'zining o'sha ijodiy potensialni ko'rsatib beruvchi bir kamerton sifatida qabul qilinadiki, mana shu Toshkent xalqaro kinofestivali nafaqat kino bayrami, shuning bilan birgalikda yoshlarimiz uchun mahorat darslari, tajriba almashish uchun tayyorlangan innovatsion o'sha tajriba maydonchalaridan iborat bo'ladi va mana shu ko'plab uchrashuvlar, mahorat darslari o'ylaymizki, kinomizning ertangi qiyofasini, yangi qiyofasini, yangi O'zbekistonning yangi qiyofasini belgilab beradi. Mana shu hozirgi ochilish marosimining yana bir yorqin voqeasi festivalning bayrog'ini ko'tarilishi bo'ldi. Unda yurtimizdagi eng yirik san'at namoyandalaridan tortib xalqaro miqyosda tanilgan kinoijodkorlar ana shu sahna o'zida chiqqanda guldiroz qarsaklarga to'lib ketdi. Yana bir yorqin jihati mana hozirgina siz eshitdingiz, mana shu sahnada o'zbek xalqining o'lmas durdona qo'shiqlari yangramoqda. Ularga o'sha yangicha ruh berilyapti. Va hamda bizning o'lmas kinofilmlarimizda hitga aylangan qo'shiqlar tomoshabinlar e'tiboriga havola etilyapti. Yana bir jihat, mana shu xorijiy mehmonlarimiz o'zbek san'atiga va O'zbekistondagi o'zgarishlarga juda jiddiy e'tibor berganliklarini qayta-qayta aytib o'tishdi. Mana sizning xos suhbatdoshlaringizda ham ayni shunday fikrlar bo'ldi, to'g'rimi? Yurtimizdagi o'zgarishlar haqida. To'g'ri. Aytish kerakki, mana shu ko'plab intervyularda ham o'sha yangi O'zbekiston, yangilangan O'zbekiston, uning san'ati haqida ko'plab o'sha nuqtai nazarlar berildi. Ayniqsa tashqaridan kelgan o'sha mehmonlarimizni fikri, yangilangan kino studiyamiz. Unda mana shu kinofestival doirasida ko'plab tadbirlar bo'ladi. Bu yangi o'sha kinofondning ochilishi, binosining ochilishi. Shuning bilan birgalikda o'sha butun Rossiya kinematografiya institutining filiali ochilishi va shuningdek ko'plab tadbirlar bo'ladiki, bu ham bo'lsa mana shu kinoga bo'lgan e'tiborni, ya'ni yangilangan O'zbekistonda umuman san'atimizga bo'lgan e'tiborni yana bir bor tasdiqlaydi. Hozirgina aytib o'tganimizdek, poytaxtimiz Toshkentda butun O'zbekistonimizda bugun katta san'at bayrami. Mana bu yerdagi kayfiyatni ko'rib turishingiz nihoyatda ko'tarinki, bayramona kayfiyat. Mana shu kinofestivalning dasturiga e'tibor beradigan bo'lsak, ertaga mana shu yurtimizga 14 ta davlatdan tashrif buyurgan 400 ga yaqin mehmonlar, 55 ta kino yulduzlari O'zbekiston Respublikasining viloyatlari tomon yo'l olishadi. Va u yerda ham san'atsevar xalqimizga eng so'nggi o'sha san'at namunalarini havola etishadi. Albatta, mana shu ham kinofestivalning alohida o'ziga xos bir jozibasini tashkil etadiki, festival nafaqat Toshkent doirasida, balki o'sha regionlarda ham bo'lib o'tishi va barcha tomoshabinlarga birdek o'sha o'zining bayramini, o'z yangi asarlarni ulashishi bilan ham boshqa kinofestivallardan bir o'zga jihat bo'lib ajralib turadi deb o'ylayman. Chunki kinofestivallar to'g'ri kinoijodkorlarning bayrami. Kinoijodkorlarimiz, o'sha yuzlab volontyorlarning bir deyarli yillik mehnati, lekin shuning bilan birgalikda bu xalqning tomoshabinlar bayramidir. Albatta,
bu yerdagi kayfiyat, mana shuni ko'taringi kayfiyat, shu jo'shqin musiqalar festivalni chuqur har biringizning qalbingizga kirib borishini tilab qolamiz. Va biz to'g'ridan-to'g'ri reportajlarimizni hali keyingi dasturlarda davom ettiramiz. Rahmat studiya. Kino san'ati vakillari hamda ixlos bandlarida birdek katta qiziqish uyg'otgan ushbu nufuzli tadbir dasturi nihoyatda rang-barang 3 oktyabrga qadar davom etishi rejalashtirilgan festival haqida dasturlarimiz davomida xabar berib boramiz.